Yana O'rto'y gul bozoridamiz. Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum, charchamayapsizlarmi? Qanchadan bo'lyapti bu sukulentlar? Kaktuslar 15 mingdan bor, 10 mingdan bor, 25 mingdan. Narixda sukulentlar, ana. Qanchadan dedingiz? E'tiboring. 15 mingdan ekan mana. Kaktuslar, har xil ranglar. Bular rangi o'zgaradimi o'sgandan keyin yo o'zi rangi shunaqami, tabiiymi? O'sganda yashil bo'lib o'sadi, rangi tegida qolib ketadi. Ha, rangi tegida qolib ketar ekan. Bu demak bo'yalganda. Mana kaktuslar. Orasida sukulent ham bor ekan. Bu qanchadan bo'lyapti mana? Sukulent kaktus aralashib. Aralash. 15 ming ekan mana. Adashmasam mana. O'zinglar anaqa o'stirasizlarmi? Yaxshi, молодец. Mana sukulent. Chiroyli ekan. Mana o'zingiz qancha ekan mana? 15 ming ekan. Mazza qilib tomosha qilib olinglar. Mana o'zingiz gullayaptimi? Qunchasimi? Yo gullab bo'lganda demak urug' tutgan. Mana kaktusni urug'i. Shunaqa ekan, rangi chiroyli, gullab turganga o'xshab turibdi. Mana o'zi ham chiroyli ekan. Buni katta bo'lgan sari barglar shunaqa anaqa yashilga kiraveradi, yangi o'sgani uchi qizaradi, shunaqa. Mana o'zi ham ajoyib ekan. Bu sukulentmi? Mana Krasula Springtime. Ha, Krasula Springtime. Chiroyli ekan. Bularning kattaligi qancha bo'ladi? Eng ko'pi. Katta bo'lmaydi bunaqa, karlik bu hammasi. Bular hammasi karlik ekan, katta bo'lmas ekan. Bargini uzib oladi-da, bo'ladi. Mamlarda bargini uzib olib sindirib oladi. Hammasi oladi. Undan bitta mana. Bular qancha? 25 ming. Mana gullab. Necha pul berasiz? 15. Mana bu ajoyib ekan, limon rangi. Mana dratsenalar, katta gigant. Odam bo'yi bilan balandroq bo'lib turibdi. Men bo'yimdan balandroq bo'lib turibdi. Mandarinlar mana. Ular narxi qancha ekan? Dratsen 500 ming ekan. Dratsenna buningiz? Amanuizchi mandarin. Qancha buningiz? 500 ming ekan. Mana o'z nomi nima? Mana shu 250 ming ekan mana shu. Bundan ham katta gullari bor ekan, mashinaga sig'magancha olib kelishmoqda. Buni qancha deysiz? 400 mingga 500 ming. Ikkitaligi bor. Ha, shunaqa dedi-da. Ana berkinlaringiz qancha bo'lyapti? 65 ming ekan mana berkin. Buni netpelledi yoki kizi? Yo'q, ya. Abdurahmonga mashinani ochib yuboring, hozir chiqib qoladi. 450 ming. Bu necha pul? 300 ming, 100 ming. 250 ming. Yasat qanaqa böyle pullar qo'yilib vaqtda. 250 ming. Yo'q, qo'yib proyekt. Nechtaga beraverasizlar mana o'zi? Mana bugenvilyalar oppog'i bor ekan. Bugenvilyalar qanchadan ekan? Assalomu alaykum. 30 mingdan ekan. Mana oqi, keyin mana qizil rangi bor ekan.
yig'ishtirishyapti. Ajoyib pul ekan. Yig'ishtirishyapti, narxini so'rashga noqulay. Mana qora shahzodalar qanchadan ekan? 20 ming ekan. Siklamenlar bor ekan. Yerga ekiladigan gullar chiqib qolgan o'sha. Mana shu gullar rangini bera olmayapti telefon, lekin bordoviy juda ham chiroyli rang. Aloelar qanchadan bo'lyapti? 15 ming ekan aloelar. O'tgan safar gullab turgan sotdinglar sizlar. Ko'rdinglarmi? Uy bekasidan. Rahmat, sog' bo'linglar, bozoringlarni bersin. Buninglar qanchadan mana uyinglar? Razmarinlar 10 ming qilib beryapman. Razmarinlar 10 ming ekan. Aloe vera 15. Tak, zolotay ribkali 10 mingdan. 10 mingdan ekan. Paprika 10 ming, shibler 10 ming. Lekin anaqa soat 4dan bo'lyapti. Kech bo'layotgan ekan. Kislitsalar 10 ming. Rahmat, bozoringlarni bersin, charchamanglar. Kelib turing, mana shunaqa nimalarga olib narxlarini aytib tursangiz, soat bermay turingda ularga. Qiziqadiganlar borda, o'sha vaqtini ko'p so'rashadi. Mayli, bozoringlar. Assalomu alaykum. Ular qanchadan bo'lyapti kalonxo'ylar? Tuveliklari 15 ming, kalishdagilar 10 ming. 15 ming, 10 ming ekan. Tuvakdagilar 15 ming. Kislitsalarimiz bor 10 ming. Kislitsalar 10 mingdan ekan. Kitayskiy ro'zalar. Ular qanchadan? Bular 10 ming so'rayapti. 10 mingdan ekan. Yaxshi narx. Bozoringlarni bersin, charchamanglar. Ikkislar 10 ming. Malachaylar 10 mingdan 15 ming. 10 ming, 15 ming ekan malachaylar. Atirgullar 10 ming. Atirgullari 10 mingdan dedi. Begonya 10 ming, kala 10 ming, 25 ming. Kala 10 ming. Begoniyalar 10 ming. Nimaganini bering, faqat qo'rqaman keyin. Havo kirib, bir nimalar bo'lmaydi. Rahmat, bozoringlarni bersin. Mana kaktuslar 15 mingdan ekan. Mana kalalar gullab yotibdi. Mana bu kalam. Buni necha pul mana bu? Shiflari ham 10 ming ekan. Katta gullar. Assalomu alaykum. Zamiyalar qanchadan bo'lyapti? Bular 400 ming ekan. Zamiyalar. Guzmaniyalar bor ekan. Mana arakariyalar qancha bo'lyapti mana archalar? 150 ekan. Mana liliyalarchi? 120 ekan. Kalonxo'ylar bor, sotuvchilar uzoqroqda qoldi. Mana ularni 70 ming deyapsizlarda. Zamiyalar 70 ming ko'ki. Mana aglanimalar bor, qizili bor. Mana ochiqroq rangi, to'qroq qizil rangi, mana yashil oqligi bor ekan. Xolodendronlar bor. Yashovchan gulga endi qiziqishni boshlaganlarga maslahat bergan bo'lardim. Malachaya ham juda ham chidamli gul. Ficus Benjamin, yashil oq sorti. Imperatorlar qanchadan ekan? 35 ming ekan. Mana ularchi kalalar. 50 ming ekan kalalar. Mazza qilib tomosha qilinglar. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Aglanimalar qanchadan bo'lyapti? Aglanimalar 100 ming ekan. Mana ularingchi? 130 mingdan. 130 ming ekan. Mana bular hammasi narxini aytib ko'ring. 100 ming. 100 mingdan ekan kichkinalari, kattaroqlar.
90 ming. Eng kattalari 100 ming, 130 ming ekan. Ular guzmanyalar qanaqa bo'ldi? 110 mingdan ekan mana guzmanyalar. Chiroyli rang. Mana bu anaqalarchi, zamiyalarchi? 120 ga 90. 120 ekan zamiya. Kichkinasi 90 ming ekan. Aglanimalarni qancha deyapsizlar? Oqtili 75, jigarili 73. 75, 80. Mana guzmanyalarni. Oldingi so'qlar. Mana ularingiz gartenziya. Bugun qancha deyapsizlar? 150 bitta qo'y. 150 bitta oxirgi qopdi. Assalomu alaykum. Siklamenlar qanchadan ekan? 23 ming ekan donaga. Bularingizchi? Geran 15 ming ekan. Primulalar 10 ming ekan yaxshi. So'ndagi amallashamiz. Sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Mana bozor tugayapti. Yig'ishtirishyapti. Kichkinasini so'rayapsizmi? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana g'oyibona uchrashguncha Allohga omonat bo'linglar. Azizlar.